Bahor kelishi bilan yuraklar yanada ilib, atrofni mehr va go'zallik egallaydi. Bugun ushbu go'zallik, chiroy va mehribonlikning asl timsoli. Siz ayollarni tabriklash kuni. Aziz va dilbar opa-singillar, sohamizning barcha muhtarama ayollari hamda go'zal qizlari, barchangizga nafis bahor, go'zallik va latofat ramzi bo'lgan 8-mart Xalqaro xotin-qizlar bayrami muborak bo'lsin. Ayol bu nafaqat nafislik va latofat timsoli, balki bardosh va sabr, matonat timsolidir. Sizlar hayotimizga iliqlik olib keladigan quyosh, oilamizni baxt bilan to'ldiradigan musaffo osmon va jamiyatimizga fidokorona mehnat bilan hissa qo'shadigan kuchli insonlar sizlar. Дорогие наши дамы, от всей души желаем вам крепкого здоровья, счастья, успеха во всех начинаниях, мира и спокойствия вам и вашей семье. Пусть близкие и друзья окружают вниманием и в будни, и в праздники. Пусть в жизни на вас всегда сопровождает любовь и уважение, семейное согласие и благополучие. Будьте счастливы и любимы. Sizlarni bahorning ilk ayyomi 8-mart bayrami bilan samimiy muborakbod etaman. Sizlarni nazokat, mehr, shafoat tark etmasin. Har kuningiz bahor va har kuningiz bayramday o'tsin. Aziz va muhtaram opa-singillar, barchangizni keng miqyosda nishonlanib kelayotgan 8-mart Xalqaro xotin-qizlar kuni bilan samimiy qutlaymiz. Ayollikning go'zal latofati sizlarni hech qachon tark etmasin. Yuzingizdan tabassum arimasin, quvonch va baxt doimiy hamrohingiz bo'lsin. Sizning har bir ezgu ishingiz minglab insonlarning baxtli hayot kechirishiga sabab bo'lmoqda. Siz hayotga muhabbat bag'ishlaysiz. Siz jamiyatimizni yuksaltirasiz. Siz nafaqat o'z oilangiz, balki butun xalqimiz uchun mehr va g'amxo'rlik timsolisiz. 8-mart bu nafaqat bahorning, balki go'zallik va mehr oqibatning bayrami. Aziz ayollar, hayotingiz doimiy bahoriy guldasta kabi chiroyli bo'lsin. Siz bu dunyoni yanada yorqin, yanada iliq va mehrga to'la qilasiz. Yuzingizdan tabassum, qalbingizdan esa baxt nuri arimasin. Har kuningiz quvonch, ilhom va ezgu tilaklarga to'lsin. Bayramingiz muborak bo'lsin. Sizning har bir ezgu ishingiz, mehringiz va fidoyiligingiz sabab minglab insonlar o'z yo'lini sog'lom va baxtli davom ettirmoqda. Siz bor joyda ishonch, xavfsizlik va iliqlik hukm suradi. Doimo sog' salomat bo'ling, qalbingiz shodlik va baxtga to'lsin. Siz kabi mehribon, fidoyi, kuchli ayollar bor ekan, hayot yanada go'zal. 8-mart xalqimizdagi barcha ayollar uchun shodlik, baxt va ezgulikka to'la kun bo'lsin. Bayramingiz muborak bo'lsin, aziz ayollar.